O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida soliq siyosatini takomillashtirish konsepsiyasi bo'yicha olib borilayotgan ishlar natijadorligini tahlil qilish va navbatdagi muhim vazifalarni belgilab olish hamda aholi tomorqalardan samarali foydalanish masalalariga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Soliq yukini kamaytirish, soliq ma'murchiligini takomillashtirish iqtisodiyotni rivojlantirishning eng muhim omillaridan biridir. Shu maqsadda o'tgan yili O'zbekiston Respublikasining soliq siyosatini takomillashtirish konsepsiyasi qabul qilingan edi. Yangi soliq tizimini joriy qilish bo'yicha respublika shtabi hamda hokimliklar huzurida hududiy shtablar tuzilib, joylarda tegishli tashkiliy va tushuntirish ishlari olib borildi. Natijada qo'shilgan qiymat solig'ini to'lashga o'tayotgan korxonalar soni 5 barobar oshdi. Joriy yilning yanvar oyida budjetga tushumlar bo'yicha prognoz barcha hududlarda bajarildi. Yanvar oyida inflyatsiya darajasi yillik hisobda 13%ni tashkil etib, belgilangan prognoz ko'rsatkichdan oshmadi. Bu valyuta bozori liberalizatsiyasidan keyingi davrdagi yillik inflyatsiyaning eng minimal ko'rsatkichidir. Bu esa amalga kiritilgan yangi soliq konsepsiyasi iqtisodiy va huquqiy jihatdan asosli ekanini ko'rsatadi. Birinchi yil yangi soliq konsepsiyasi amalda joriy qilib ishlayapmiz. Lekin hamma ham bu soliq konsepsiyasini tushunmayaptiki, bu nimaligini tashkilot rahbari nimaga qarzini kamaytirmayapti hududlar bo'yicha, tarmoqlar bo'yicha. Tushum nimaga o'zgarmayapti, nimaga bu soliq konsepsiyasini tushunishni xohlamayapti. Hisob-kitobi yo'q, eskicha ishlashga o'rganib qolgan soliqda ko'p rahbarlar. Viloyatlardagi rahbarlar ham o'zini mas'uliyat va javobgarligini sezmayapti. Endi tadbirkorga akajon, ukajon, men sizga yordam beraman, faqat halollik, poklikni tavsiya qilaman deb ish qilsang, ana shunda natija bo'ladi. Tushum ko'payish kerak. Qo'shimcha qiymat nima degani bu? Ishchi joy. Bu odamlarni manfaatdorligi bilan bog'liq masala. Xalqimiz yaxshi yashashga haqqi bor, lekin xalqni yaxshi yashashga imkoniyat yaratish bizning qo'limizda. Qanday imkoniyat? Halollik, poklik, vatanparvarlik, fidoilik. Yig'ilishda soliq idoralari ayrim xodimlarning malakasi, kasbiy mas'uliyati talab darajasida emasligi, oqibatda jiddiy kamchilik va xatolarga yo'l qo'yilayotgani qayd etildi. Masalan, Qashqadaryo va Jizzax viloyatlarining ayrim tumanlarida umum belgilangan soliq to'lash tizimiga o'tgan tadbirkorlik subyektlariga maslahat berish uchun soliq inspektorlari nomiga biriktirilgan. Yig'ilishda yangi soliq tizimini joriy etishda suskashlikka yo'l qo'ygan ayrim viloyat hokimlarining birinchi o'rinbosarlari, tuman hokimlari va ularning o'rinbosarlariga intizomiy choralar ko'rildi. Toshkent viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasi Davlat soliq boshqarmasi boshliqlari ishdagi yo'l qo'ygan kamchiliklari uchun vazifalardan ozod etildi. Soliq va prokuratura idorasi xodimlari muhim bir masalaga e'tibor qaratmoqlari lozim. Ya'ni, bu yil yangi soliq tizimining tartib-qoidalari va hisob-kitoblari tadbirkorlar ongida to'liq shakllanmaguncha ishbilarmonlarni jazolashga, jarimaga tortishga umuman yo'l qo'yilmaydi. Aksincha, ular tadbirkorlarga maslahatchi va ko'makchi bo'lib, soliqlarni aniq hisoblash va to'lashda to'g'ri yo'l ko'rsatishi kerak, dedi prezidentimiz. Soliq xodimlari malakasini oshirish, soliq to'lovchilarga hisobotlarni shakllantirish va hisobot fakturalarini to'ldirish tartiblarini o'rgatish masalalari muhokama qilindi. Ayrim tadbirkorlar yangi soliq tizimini qo'llash bo'yicha yetarli bilimga ega emasligi tufayli tovarlarga asossiz ravishda qo'shimcha ustamalar hisoblash hollari uchramoqda. Bu iste'mol bozorida narx navoga o'z ta'sirini o'tkazmoqda. Shu bois respublika shtabiga hududlarga chiqib, joylarda narx navo oshishi sabablarini doimiy tahlil qilish, ularning asossiz o'sishini oldini olish bo'yicha qo'shimcha takliflar ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Yangi soliq tizimi bo'yicha yuzaga kelayotgan ko'plab savollarga javob topish uchun uchrashuvlar, ommaviy axborot vositalarida maxsus efirlar tashkil etish bo'yicha ko'rsatma berildi. Video selektorda soliqlar to'lovini amalga oshirishda noqonuniy holatlar ayrim misollar asosida muhokama qilindi.
Yirik ishlab chiqaruvchilar, importyorlar va ulgurji savdo tashkilotlari tomonidan sotilayotgan tovarlar harakatini tahlil qilib, naqd pulsiz hisob-kitob qilish ko'lamini kengaytirish, buning uchun elektron hisob-faktura tizimini tezroq joriy etish zarurligi ta'kidlandi. Soliq idoralariga joylardagi boqimanda qarzdorlikni undirish, daromadlarning ichki zaxiralarini izlash bo'yicha tavsiyalar berildi. Jumladan, Davlat soliq qo'mitasi huzurida yirik soliq to'lovchilar va importyorlar bilan ishlaydigan hududlararo inspeksiya faoliyatini yo'lga qo'yish zarurligi qayd etildi. Qanchalik murakkab bo'lmasin, boshlagan islohotlarimizni oxiriga yetkazishimiz zarur, lekin targ'ibot tushuntirish ishlarini bahona qilib, o'rganishlarni tekshiruvga aylantirishga mutlaqo yo'l qo'yilmaydi. Halol tadbirkor doimo davlat himoyasida, mening himoyamda, dedi davlatimiz rahbari. Video selektorda yana bir muhim masala, tomorqadan samarali foydalanish va bahorgi ekin ekish ishlari ham muhokama qilindi. Xalqimiz azaldan rizq undirish, bog' yaratishning hadisini olgan. Bugungi kunda ko'pchilik o'z tomorqasidan samarali foydalanib, bir yilda 3 martagacha hosil olmoqda. Lekin ba'zi joylarda tomorqaga ekin ekmaslik va qarovsiz tashlab qo'yish holatlari ham yo'q emas. Yurtimiz bo'yicha 328 mingta xonadondagi 20 ming gektar tomorqadan samarali foydalanilmayapti. Aslida tomorqa rizq-ro'z, qo'shimcha daromad manbai, bandlikni, arzonchilikni ta'minlashning samarali yo'lidir. Odamlarning o'zida ham ekin ekish, daromad olish istagi bor, lekin nima ekishni, urug', ko'chatni qayerdan olishni bilmaydi. Kelgusida mahsulotni sota olamanmi degan qo'rquv ham yo'q emas. Nima uchun odamlarni safarbar qilmaymiz? Jamoatchilik, yoshlar bor yerda, nuroniylar bor yerda, mahalla bor yerda, ular nima ish qilyapti degan savolga javob yo'q. Tomoshabinlik bilan islohotlarni amalga oshira olmaymiz. Mana shuni hamma bilish kerak. Yer boqadi bizni, lekin yerga munosabatimiz mutlaqo qoniqarsiz. 30-40 sotik yeri bor, umuman haydamagan, bironta daraxt ekmagan. Limon eksa, yong'oq eksa, pomidor eksa, kartoshka eksa, sabzi eksa, piyoz eksa, mahsulotni sotib olayotgan tashkilot bor-ku bizda. Iqtisodiy barqarorlik nuqtai nazaridan hali odamlarimizni ongi o'zgarmagan desak, bu adolat bo'ladi. Shu bois, bu yil mart-aprel oylarida tomorqaga ekin ekish ishlari yangi tizimda, keng jamoatchilik ishtirokida tashkil qilinadi. Xalq qabulxonalari rahbarlari, mahalla raislari bilan birga uyma-uy yurib, aholi talablari asosida ularga ko'mak beradi. Mahalliy budjetlar zaxira jamg'armasidan 40-50 million so'mdan mablag' ajratilib, kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga bozorbob sabzavotlar urug'i, meva va tok ko'chatlari yetkazib beriladi. Fermerlar kengashi, mahalla xayriya jamoat fondi salohiyatli fermerlar yordamida aholining foydalanilmayotgan tomorqalarini ekishga tayyorlash va bozorbob ekinlar ekishni tashkil qiladi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bandlikka ko'maklashish jamg'armasidan tomorqasi bor ishsiz fuqarolarga issiqxonalar tashkil etish, urug'lik va ko'chat olish uchun eng kam ish haqqining 3 barobaridan 10 barobarigacha miqdorda subsidiya ajratadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi va viloyatlar hokimlarining birinchi o'rinbosarlari, tumanlar va shaharlar 4 sektor rahbarlari har bir hududning o'ziga xos xususiyatini hisobga olib, bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida har bir mahallani meva-sabzavot yetishtirish, kichik issiqxonalarni tashkil qilish, chorvachilik, parrandachilik, asallarichilik, quyonchilik, kurkachilik kabi yo'nalishlarga ixtisoslashtirish bo'yicha amaliy choralar ko'radi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar bo'yicha mutasaddi rahbarlarning axborotlari eshitildi.